Assalomu alaykum. Bugun sizlarga Daham Xanzal haqida ma'lumot beraman. Daham Xanzal og'riqni qoldiruvchi, qon aylanishini yaxshilaydi. Umurtqa bilan bo'lgan muammoni tezda bartaraf qiladi. Ta'siri tezda sezila boshlaydi. Barcha muskullar og'riqlarini qoldiradi. Yo'riqnomasida qaysi kasalliklarga qanday qo'llanish haqida to'liq ma'lumot berilgan. Malham qon aylanishini yaxshilaydi. Shamollashga qarshi samarali ta'sir qiladi. Bo'g'im va mushak og'riqlarini qoldiradi. Osteoxondroz bilan bo'lgan muammoni yengillashtiradi. Bosh qaqshab og'riganda yonidagi kichkina qo'shimchasini peshinaga surtganda og'riq qoladi. Tarkibida qalampir munchoq, evkalipt, yalpiz, tabiiy yog'lar, tabiiy qo'shimchalar qo'shilgan. Qo'llanilishi: og'rigan joyga tozalanib, azgina daham xanzal mazini og'rigan joyga yoyib surtiladi va singitiladi. Ta'siri tezda sezila boshlaydi. Nojo'ya ta'siri: allergiyasi borlar oldin tekshirib surganlari ma'qul. Yurak va buyrak ustiga surtish mumkin emas. Kichkina qo'shimchasini surtganda ko'zga tushishga ehtiyot bo'lgan ma'qul. Katta bankasi 50 gram, yonidagi kichkina qo'shimchasi 5 gram. Pokistonda ishlab chiqarilgan. Halol, 100% tabiiy. Ushbu mahsulotimizni Banafus saytidan yoki 95 kodli 177-00-05 telefon raqamlari orqali topishingiz mumkin. Keyingi videoroliklarimiz orqali boshqa tabiiy mahsulotlarimiz haqida tanishtirib boramiz. Podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.